mana do'stlar sizlarga hozir Shimol bozoridagi eng sut ko'p mollardan ko'rsatib beramiz pороali bolachasi novoscha, vaбще dahshat novoscha sutini ham mana uzoqdan ko'rib turibsizlar anchagina suti bor Mana bolachasi novoscha ekan Necha oylik bolasi aka 70 yetmishlik 70 kunlik novoscha ekan do'stlar Molning holati yaxshi mana bolasi suzib yaxshi. narxiga keladigan bo'lsak narxini o'n bir million aytishyapti ekan egalari hozir o'n ikki uchga sotdim bo'lmasa bo'di sizga sotdim sizdan boshqasiga shunday yo'q aka endiganinoaniz aa o'n nechga sotasiz ekanberber oi berboi oli chiq yashang olib आठ पाँच assalomu alaykum kanalimizning ashaddiy muxlislari va aziz obunachilar sizlar bilan har doimgidek tohirjon va siz youtubedagi ming buloq city kanalini tomosha qilmoqdasiz qadrli do'stlar sizlarni bugungi yangi vudeoiroligimda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman aziz do'stlar bugun biz sizlarga namangan viloyati mingbuloq tumani jamashi shaharchasidagi jamashiy mol bozorini ko'rsatib berishga harakat qilamiz bu yerda biz sizlarga ona bola mollar sog'di sigirlar novozchalar hamda ko'chat buzoqchilarni ko'rsatib berishni maqsad qilgan shu haqida biz sizlarga videorolik tayyorladik albatta videolarimiz yoqsa video ostiga bitta bitta layk like bosib qo'yamiz mana bu yerda layk like tugmasi bor shuni bosib qo'yamiz hamda kanalimiz yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yamiz do'stlar qo'ng'iroqcha tugmasini bosganingizda biz qo'ygan yangi video roliklarimiz sizlarga birinchi yeti bo'lib yetib boradi do'stlar bo'lmasa iz sizlarni ko'p kuttirmagan holda videoroligimizni boshladik qani bo'lmasam ketdik do'stlar assalomu alaykum kanalimiz mehmonlari sizlarga bugungi jamashi mol bozoridan ona bola so'id sigir mollardan videoga syomka qilishni boshladik do'stlar mana o'zimizni yesindan kelgan mol ekan o'zimizni jaydara parodali ona bola bolasi nechi oylik eka uch oylik novvozcha uch oylik novvozcha ekan hop suti bor bir ikki mahal ertalab kechqurunga olti litr sut beryapti kan deyishyapti mana uzoqdan umumiy ko'rinishi molni holati holati yaxshi harxtomona ko'rinishi hozir egasi bilan gaplashdik yeb ichishio yeyishi ichishi zo'r deyishyapti ishtihalari yaxshi ekan do'stlar bolasini aytdi bolachasi novo'cha uch oylik nechinchi bolasi aka ikkinchi bolasi ekan do'stlar narxini qancha aytyapmiz 11 bir kami bora bozor qilishmadi hal. hali 10 pastida kelishsak bo'ladimi aka 10 pasida kelishsak bo'ladi ekan do'stlar kelishamiz. bo'pti aka bozoringizni bersin ana do'stlar keyingi molimiz mana yana o'zimiz o'sha jaydari mollarimizdan ola parodali mol bolachasi bilan sodi sigir do'stlar bolachasi bolachasi xunojinmi bui nechi oylik aka ikki oylikka boryapti ekan suti qancha tort litr suti mana realni o'zlari aytishyapti to'rt litr suti bor ekan do'stlar nechinchi bolasi bu birinchisi birinchisiga mana op aka buni narxini qancha aytyapsiz sakkiz yarim sakkiz yarim kelishtirib beramizmi bozor qilishmadimi hali 7.5 qilishdi 7.5 yarim bozor qilishdi bermadingizmi 7.5 ga? ozgina berib qo'sa a bo'pti aka bozoringizni bersin mana qadrli do'stlar jamoashumolbozorda ko'zga tashlanib turgan ola parodali sog'di sigirni vudeog olishni boshladik sizlarga ko'rsatib beramiz mana bolachasi novvoz yegan nechchi oylik bolasiz aka yetmish 70 kunlik ovozcha ekan do'stlar molni holati yaxshi mana bolasi suzi manphoat yaxshi e? и ana qancha suti bor buni 8 litr suti sakkiz litr suti bor hozir orqa tomonidan ham ko'rsatib beray sho'x molchani 8 litr suti bor ekan ana bolasi ham juda sho'x ekan shu mol ekan narxini qancha aytyapsiz o'n besh million o'n besh million kam bor bozor qilishmadia hali yo'q o'n besh million kam bor kelishtirib beramiz deyishyapti do'stlar mana do'stlar keyingi molimiz yana sog'du sigir mollardan bugun ko'proq ko'rsatib berishga harakat qilamiz yana o'zimizni jaydari sog'du sigir bolasi bilan sotilar ekan do'stlar bolasi nechi oylik ekan buzoqcha nechi oylik tog'a uch oylik uch oylik nov'ozcha bolasi bilan qancha <laughs> suti bor <bari> buni endi <laughs> yetti litrgaosi yetti litr suti bor deyishyapti do'stlar hop narxini qancha detyapsiz tog'a o'n uch yarim ming narxini o'n uch yarim kami bor deyishyaptekan bozor qancha qildi o'n ikki million bir bozor 12 ikki million bir ming qilishibdi do'stlar mana bolasini ham holatini ko'rib turibsizlar ноrmalni holatda ekan ham bo'ladigan bola, novoz chiqadi shekilli mana uzoqdan ko'rinish mana <laughs> do'stlar sizlarga hozir jamoash shimol bozoridagi eng sut ko'p mollardan ko'rsatib beramiz sariq porodali bolachasi novozcha dahshatli sutini ham mana uzoqdan ko'rib turibsizlar anchagina suti bor shekilli hozir egasini o'zidan ham so'rab batafsil sizlarga ma'lumotlarni yetkazib beramiz baho bo'lyaptikan qanchagadir baholashyapti shundan keyin syomkani davom ettiramiz mana hozirgi molimizi haqida bir ma'lumotlar yig'ib keldik narxini aytishyapti hozir o'n ikki million besh yuz ming kami bor deyishyapti ona bolaga bolasi sakson kunlik novozchi ekan do'stlar ho hozir bozor bo'lyapti mana bu yerda egasi bozor qilib baraka bo'lyapti o'n ikki yarim kami bor deyishyapti bozor o'n ikki million bir yuz ming qilishyapti do'stlar anchadan beri anchadan beri ayda baraka bo'lyapti hali egasi kelgan yo'q do'stlar mana nvoc novoschamiz 80 kunlik ekan holati bolasi ham vashе udar boi nvo chiqadi ekan do'stlar molni holati <türk> o'n to'rt litr suv bor ekan o'n to'rt litr qo'shiq dedi 100 ming qo'shib dedi endi bola baraka bo bera esh ber

mana <Gülüş> do'stlar sotildi bu o'n 12 million uch yuz mingga sotilib ketdi do'stlar mana hozir sizlarga ko'rsatgan bolimiz o'n ikki million 300 ga sotildi qadrli do'stlar endi birma bir sizlarga novvozchalarni ham ko'rsatib berib ko'rsatib berib o'tamiz mana birinchi novozchamiz sizlarga lataryadiga ikkita novozcha ekan ikkalasini narxini hozir so'raymiz narxini qancha aytyapsiz ikkalasiga narxini qancha aytyapsiz o'n uch o'n uch ka ikkalasigami ikkalasiga o'n uch kami bor deyapsiz yoshi qanaqa buni aka yoshii bilmaydka hayoshini bilmas ekan ola paroda ekan ho'p xullas bu narxini o'zini ko'rsatib berar ekanmiz buni narxini o'n uch million kami bor deyishyapti ikkitasini hop olti million besh yuz ming kami bormi kami bormi kelishtirib <laughs> beramizmi beshdan pastda kelishadi oltini ustida oltini ustida kelishamiz mana oldi holat solishtirib ko'raverasizlar mana qadrli do'stlar jamoashi mol bozoridagi katta buqalardan ham bitt bir ko'rsatib qo'yamiz sariq pola parodali novos, buqamiz mana vlesapidlar ham ko'payib ketibdi aylantirib ko'rsatib beramiz orqa tomonlari narxiga keladigan bo'lsak narxini o'n bir million aytishyapti kan egalari hozir baraka qilishyapti dehqon xaridor bilan baraka qilishyapti sakkiz million uch yuz ming so'rayapti ekan berishmayapti ekan egalari 11 bir kami bor sakkiz million uch yuz baho bo'lyapti do'stlar molni umumiy ko'rinishi novosnio'sha dalada katta bo'lgan novoz deyishyapti mana qirg'iz parodadan qirg'izdan kelgan to'rt oylik ko'chat novozchan ko'chat novozchalarh to'rtta novvozcha bitta qorasi bor ekan ikkita sariq bitta oqi bor ekan do'stlar kimga yoqsa hamma yoqqanini o'zi tanlab olaveradi do'stlarop olti million olti million kam bor deyishyaptimana <tinyo> bir biridan qaysi katta qaysi ko'rib <Tribbs> olishdan um mumkin orqa tomondan ham birma bir ko'rsatib beramiz hop sariq oq qora yana bitta sariq sotildimi <tribbs> aka sotilmadi yo'qbozor qancha qilishyapti tog'a <tribbs> bularni ellik ikki bozor ellik ikki qilishyapti telefon nomeringizto'son 94lik. to'rtlik bir yuz ellik 53-70. yuz ellik a do'stlar Serovdagi yangi kelaverai hali bunoqa novozchalarimiz ko'p serob deyishyapti agarda kimda kimga qiziq bo'lsa shu ko'cha novozchalar narxini kelishtirib a? narxini chiroyli qilib kelishtirib beramiz do'stlar shu hozirgi nomerlarga bemalol telefon qilib kelishlar mumkin do'stlar mana do'stlar <laughs> o'zimizni mingbuloq tumani ilich qishlog'idan ketdi mol novvoz normalniy bo'yi biroz takan ekan kalta bo'lib qatsa ham bo'laveradi ola parodali novozcha orqa tomonidan ko'p ko'rsatib <laughs> beramiz ola parodali novozcha yoshini 1 yoshdan o'tib qolgan Xo'p, hozir narxlarini so'raymiz narxini qancha aytyapsiz aka buni yetti yarim narxi yetti yarim kami bor a kelishtirib beriladimi bozor qancha qilishdi 63. bozor 63 qilishdi oltimish ga berilmadimi Yo'q. ozgina qo'shsa beryuorasiz 63 ga. mana do'stlar 63 ga ozgina qo'shsak beryuboramiz deyishyapti mana do'stlar o'zimizni mingbuloq tumani Teray qishloqdan kelgan novosni ko'rsatib beramiz birma bir egalar hozir bozor qilishyapti mana bu yerda o'zimizni dalada katta bo'lgan mol novvozlardan yoshi bir yoshdan o'tib qoldimi ha yoshi bir yoshdan o'tib qolibdi 1.5 yoshga borib qolibdi haqiqiy bo'ladigan novvoz buni olasiz shunda yemga tashlaveriz do'stlar mana orqa tomonlardan ko'rinishi novos holati zo'r mana sakravraman deb turibdi hop endi buni narxiga keladigan bo'lsak narxini yetti million kami bor deyishyapti yetti kami bor deyishyapti nimagadir bugun bozor uncha yaxshi bo'lmayapti nimagadir hozir qancha <mulik _ mulik _> qilishdi bozor ellik bozor ellik olti qilishibdi ellik berishmayapti oldin tepada kelishar ekan do'stlar mana molni holati shu ko'raverasizlar